qadimda misrga podshoh bo'lgan fir'avinning jasadi yaqinda topilganligi haqida ma'lumotlar tarqatildi ana shu voqeani sharhlab bersangiz shuni tushunishimiz kerakki qadimda misrga podshoh bo'lganni fir'avn deyilgan kim bo'lishidan qat'iy nazar u tug'ilganda ota onasi qo'ygan ot boshqa bo'ladi lekin misrga hokim bo'lsa fir'avn deb nomlanadi misol uchun rum <coughs> davlatiga hokim bo'lganni qaysar deyilgan fors davlatiga hokim bo'lganni kisro deyilgan habajistonga bo'lganni na najoshi deyilgan yamanga bo'lganni tibba deyilgan ya'ni hozirgi kunda bosh vazir prezident uh, yoki kansler deb aytgani singari demak bu siyosiy bir maqom nom laqab endi firavunlar ko'p bo'lgan biz siz so'rayotgan fir fir firavun va mashhur firavn qur'onda nomi kelgan firavun bu muso alayhissalomni vaqtidagi firavn shuning uchun buni ko'proq fir'avni muso deydi musoning fir'avni ya'ni muso alayhissalom bilan oralarida tortishuvlar u har xil hodisalar bo'lib o'tgan fir'avn haqiqatdan buni demak o'sha ihromlardan mumyolangan jasadi topildi jasadi topilgandan keyin endi bu tavrotda ham bor injilda ham bor qur'onda ham bor mashhur shaxs o'zini kufri bilan tug'yoni bilan xudolik davosi qilganligi bilan butun dunyoga mashhur bo'lgan va butun e, ilohiy kitoblarda nomi zikr kelingan tarix kitoblarida nomi zikr qilingan bir shaxs shuni topilgandan keyin o'z o'zidan qani ko'raylikchi bu shuncha gapga sabab bo'lgan odam o'zi qanaqa ekan degan o'rganishga kirishilgan shunda dunyodagi o'limni sababini biladigan to'rtta katta kriminalist olimlarni chaqirilgan mana ko'ringlarchi o'rganinglar buni nima bo'ladi degan shularni ichida fransiyalik maris bukay degan ham odam bo'lgan ana ular kelib o'rganishni boshlashgan nima bo'ldi qandoq bo'ldi va shu bilan birga shu fir'avnga kerakli jamiki ma'lumotlarni yig'ishgan tarix kitoblaridanmi adabiy kitoblardanmi adabi ilohiy bu diniy kitoblardanmi boshqadanmi yig'ib hamma narsani o'rganishga kirishishgan shunda nuqtama nuqta hamma narsani o'rganib chiqishib solishtirganda faqat qur'onni gapi to'g'ri chiqqan kriminalistlarni ilmiy tajribasiga shunda o'sha moris bukay islomni qabul qildi va tavrot injil va qur'on va hozirgi zamon ilmi degan kitob yozdi shunda tavratda voqea qanday tarqin qilinadi injilda qanday qilinadiyu qur'onda qanday qilinadi ilmiy tekshirish qanday natija bilan chiqdi demak hammasini solishtirib kelib qur'onniki rost ekanligini isbot qilgan bu kitob juda ko'p tarqadi har taraflarga va shu bilan birga qur'on ilohiy kitob ekanligini shu yo'l bilan u odam yana bir bor isbot qildi va o'zi islomni qabul qilib yaxshi musulmon bo'ldi bu demak bu ilmiy bir gap bu